Asosiy logotip ko'rinishi kerak. Bu bu tomonga boramiz. Hozir qolmadimi boshqa gap? Orqanglarga aynadan fokus turaylik. Andijon ishonch do'konlarida. Mana shu turishda. Yurib gapirasiz. Mana maytdan bu yoqqa yurib gapirasiz. Aha, kameraga qarab. Men sizni yaxshi eshitmasligim mumkin. O'xshamaysiz. Qayta ko'ramiz xullas. Men shovqin ekanda, mabodo eshitsam aytaman xato gap. Andijon ishonch do'konlarida sizni ajoyib imkoniyat kutmoqda.